Assalomu alaykum. Qaynona yaxshimisiz? Va alaykum assalom. Kiyov. Yaxshi. Menga qara. Ha, qizim bilan nevaralar qani? Ha, ular uylaydi. Men to'g'ri ishdan kelyapman-da. Kelinglar degandim, kelib qoladi hozir. Yaxshi. Tug'ilgan kunlaringiz bilan tabriklayman. Rahmat, o'zingizni ham tug'ilgan kunlaringiz bilan. Lekin qaynona bir narsa yaxshi bo'lganini bilasizmi? Ikkalamizni tug'ilgan kunimiz bir kunda. Ha, qarang. Ekonomda kiyov, ekonom. A bu hech narsa qo'ymayapsiz-da? Zakazmi? Ha, zakaz qilmadingiz. Ha, o'tgan safar men zakaz qilib, hamma pulni o'zim to'ladim-ku. Bu safar siz ham bir zakaz qiling-da, o'zingiz to'laysiz. Первый, второй, третий, четвёртый ham bo'lsin. Qaynona, shu sizga men sovg'a oldim deng. Ha? E, qanday degan sovg'a ekan? Arzimasangiz ham. Arzimasa ham demoqchi edim. Shunday bo'lsin. Yo, baraka toping. Rasa qiziqib ketyapman, yo qanday sovg'a ekan? Uyda o'chasiz. Hayot to'xtab turing. Shunday sovg'alar olib kelasiz, ochmayman. Nima bu? Dazmol? Kallangiz qursin. Qaynonaga ham parli dazmol sovg'a qiladimi? Nima? Siz parsizini xohlaydingizmi? Nima, meni kunda dazmol qilib o'lib ketsin deyapsizmi ishlar? Yo'q, shunda ham har kuni ishlatasiz-ku. Shuning uchun dazmol oladim-da. Qo'yinge. Ha, yo'q. Men sizni necha soat bozordan sovg'alar izlab eng yumshog'ini, eng qimmatini olib boraman. Menga? Ha. Men arzimasangiz ham sizga desam, oling. Rahmat qaynona. Salomat bo'ling. Nima bu qaynona? Tibalitning qog'ozi. Ha? Shu ham sovg'ami? Ha, baribir har kuni ishlatasiz-ku. Yana eng qimmati, eng yumshog'imish. Nima, siz arzon qattig'idan xohlaganmidingiz? Nima kulasiz? Men sizga hazillashgandim. Olib keling bu yoqqa. Buni men uyga olgandim. Mana, lekin men hazillashmagandim. Lekin qaynona, rostdan ham sizga sovg'a olmoqchiman. Lekin qanaqa sovg'a olishni bilmadim. O'zingiz ayting, sizga qanaqa sovg'a yoqadi? Nima olib berasiz? Qo'ying, kiyov, sovg'a deysiz. Men bir surpriz xohlagandim-da, kiyov. Qaynona, yaxshisi, sizga pul beraman. O'zingiz xohlagan narsani olasiz. Ortiqcha sarf xarajatni nima keragi bor, kiyov? A, siz meni kiyovim bo'lsangiz, kim bo'lay sizni bir o'g'limday qabul qilgan bo'lsam, uyaltirmang, kiyov. Sizni qattiq hurmat qilsam, kerakmas. Rahmat. Qancha berasiz? Qancha kerak? Yo'q, yo'q, yo'q. Hazillashdim, bor bo'ling, bilaman sizni bir so'zlik mard yigitligingizni. Kiyovmas o'g'lim deganman. Voy, kiyov bola, qanaqa pul? Qancha kerak? Qancha kerak deysiz, a? Uyaltirib odamni bir 17 million. 17 million? Ha? 17 million pulni nima qilasiz? Nima qilardim? Ha, o'zimga bir qimmat shubadan olaman. Oyoqlarimga etiklar olaman. Keyin cholimga norka telpaga olib, Maldiva orollariga borib bir sayr qilib kelay edim, kiyov. Qayerga? Maldiva orollariga. Maldivalar. A, Maldiva orollari issiq joy bo'lsa, u yerda odamlar cho'milgani boradi. 50 gradus issiqda qaynatam bilan ustingizda shuba, qaynatamda telpak issiqda yurasizmi? Nima qildi? Men bir yangilik yaratib kelaman-da. Ha, 17 million. Yo'q, to'g'ri kelmaydi qaynona. Qo'ying, yaxshisi sizga men bir surpriz qilaman. Bilaman nima surpriz qilishingni. Oldingi gal krem sovg'a qilgandik. Yuzimga surib, javushib qolib, bir oy ko'chira olmay yurganman. Krem? Ha? Uni o'qimadingizmi? Unga qaramadingiz. Krem emas, kli edi, kli.
Ey, cimran qazı.